olmoqda mana ko'rilar holatlar. Benzingach benzin yuradi. Benzin yurmaydi, gazlari bor. Mana orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, holatlari do'stlar, ko'rasizlar va avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi. Ya'ni o'sha sidinga chexollari, kolonkalari, shart turinchi akam bitta polni ko'rsatayotgan akalarimizga. Pollar akajonlarim, hozir ko'rsataman. Mana pollarning ham ko'rinish holatlari. Bitta puli bor akalar. Bankini oxirida o'zim tushirib turib qo'yaman sizlarga. Mana holati mashinaning ko'rinishi. Damas 2 aka. Faqat naqdi gaplashamiz, 6500 kamini qilib beraman demoqda. Oltini pastda berasizmi? Teparog'dan. Do'stlar, jinni teparog'da beramiz. Kelishamiz, maslahat qilamiz demoqda. Bo'laveradi. Telefon nomer 91. 615 1890. Bozor qancha qildi buni? 5.5. 2006 o'rtalar. Suvaga butun demoqda. Qayerdagi mashina? O'z qayerda bo'lgan mashina. Mana balonlarimiz do'stlar. 12 va salonlar, linonim, polik, chexol, pixol do'stlar. Sizlarni ham ko'ryapsizlar holatini, magnitofon, bu tomon, orqa tomondan ko'ring. Aka, karotchi mana. Kelaverasiz, xohlasangiz bank, xohlasangiz naq, xohlasangiz nasiya aka, xohlasangiz barter, xohlasangiz yangi yilgacha uzib yuborishga podarka qilib berib yuboramiz. Nomerni aytib qo'ying. 44 12. Aloqaga chiqamiz aka, 20 toza. Buni yili necha akam? 12. Mana do'stlar, 2012'dan ko'rsatyapman. Kraska qanaqa? Kraska kapotning tagida bor. Kraska kapotning tagida bor. Yurgani qancha? Bu tomondan choklari, tepa tomondan ko'rinish holatlari, chap tomondan ko'rinishlari hamda avtomashinaning mana sizlarga ko'rsating, hammadan ham sizni ko'p ko'raman. Mana o'zimiz obunachi ekan o'rtoqlar. Afshipka, mafshipka hamma yo'q qilingan. Nech pul endi bir o'ziga o'xshagan obunachilarga aka? Million bankda puli bor. Shunda bankini o'z uzib olishga necha pulga beramiz? Bankini o'z uzib olishga shuni bilmayapman-da, biz ham bekvonmizda. Aqlimiz yetmaydi. Sof savdoni ofisga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Xo'sh, soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishga qiynalyapkanlar 200 dan ortiq paraziti tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan, ichish, chekishga tashlashga yordam beradigan, Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan, butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlar bo'ladi. Aziz vatandoshlarim, sizlarga salondan uyga, ya'ni 2023-yilgi 1+23 tex pasport 22 bo'ladi. Yap yangi Damazni taklif qilaman. Eng qiziq, hurmatli vatandoshlar, bu Damaz dehqondan hisoblanib, dehqon pul topshirgan, Damazi chiqqan, pul kerak bo'lib qolib, sochishga qaror qildi. Shuning uchun Mahmudjon, o'zingiz obunachizman ukam, hamma yo'lga javob, yurishtirishlarga javob, kraska top-toza. Endi yurgani nechayam 13 km, 12 km. Salondan uyga olib kelib minib qo'yganmiz ukam deyapti. Undan ham qiziq, do'stlar, bozorga umuman olib chiqmagan, uydan sotaman deyapti. Narxini 8900 dollar jitcha kamini qilib beraman deyapti do'stlar. Unday bo'lsa, do'stlar, ekrandagi nomerga murojaat qilasizlar, telefon qilib shunaqa Mahmudjon kanaldan oldik desanglar, xudo xolasa arzongina qilib kelishtirib beradi. Uni niyati, xudo xolasa, o'zimga o'xshagan dehqon olsa, yaxshi kunlarga minib yursa ukam deyapti. Shundan o'zi mazza qilaman deyapti. Bemol keladi, ko'radi, mashinani olib ketadi deyapti. Farg'onada turib to'rtalar mashina, Lizdan kelib mashina olib ketdi. Rozig'ishni boshladik. 8900 kam bor, ekrandagi musofirlar qaytish uchun o'zimiz O'zbekistonda mazza qilishni legendarni Captiva mashinalari minib yurishlaringiz uchun sizlar uchun chiroyli o'yinlarni boshladik. Marhamat. Hammalarni kutamiz. Bor yo'g'i 1.5 rublga 10 ta Captiva, hammasi sizlarga radnoy kraska va idealni sostoyanida. Barchalarga Siberbank telefon nomer, hamma-hammasi ekranda, opisaniyada va nima? Furqat Uz TV kanalida bo'ldi. Boshqa gap-so'z yo'q. Like bosmaslar. Hammaga assalomu alaykum. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, O'zbekiston yo'nalishi bo'yicha mana yo'lga chiqyapmiz. Kimda-kim ketsa, O'zbekistonda 12 ta viloyatiga boramiz akalar ukalar. Moskvadan, Sankt-Peterburgdan yurish qilamiz akalar ukalar.
60 kilo yük her bitti adamge palojne. Kim de kim kütse ekranda rakamlarga telefon kuluyla. En kızığı ekeler kulu. Kimi Zalatay Koronundan karzı bosa. Registrasyon prasroşni bosayam. Olup çıkıp etmemiz ekeler kulu. Yolda registrasyon yoklarga minisum bir yarım minisum rasxot bo'ladi ekeler kulu. Mana real ne video ekeler kulu. Kim de kim kütse ekranda rakamlarga telefon kuluyla. Kime pulu yok, Rusya'da işleri yürüşmezden kinalı koygan adam bu sıraya Özbekistan'dan onun işleri yürüyor. İkide adam aldık. Yine üçte adam alalımız, beşte adam bile yolga çıkarmıza gelip gelip. Yine Largus maşinelerimiz var. Salaris maşinelerimiz var Özbekistan numurda. Tramvay Özbekistan'ın 12 vilayetleri gelip gelip. Yaşlı mısınız? Kaçan geldiniz ki? Neşil pülü verdiyiz? Yaşlı mı? Aldığı var mı yok mu? Rahmet ki. Bana. Bana iki adam. Neşil pülü verdiyiz? 8 bin mi? Kaçan geldiniz? Bol. Bana hakeler. Real ne hakeler? Hop akajonlar, Anjondamiz, Anjonda Damas'ga tortib yuribdi. Anchadan beri Damas'dan chiqarmadim. Anjondan imin o'rtoqlar. O'tgan safar ham qolib ketgandi. Mana sizlarga birinchisini boshladik. 2002-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa buni? 30-40% bor. Old orqalari yaxshimi? O'ta go'zal. Old orqalari o'ta go'zal o'rtoqlar. Mana balonlarimizni ko'rinishi. Aka, dokumentlarga javobim? Motor, xadavoy, korobkalarchi? Hamma o'rtoqlar o'zlarining nomida go'zal. Mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, stoykalarning holatlari do'stlar. Eshiklarimiz mana bunaqa afshipka va torpedalarni ham ko'ryapsizlar. Rullarimiz, chixol, stoyka, afshipka, patolog do'stlar. Mana holat ko'rinishlari yaxshi. Mo'schi mo's qanaqa? Ovoz yo'q. O'ta go'zal. Ovoz yo'q. Karobkada ham ovoz yo'q. Yo'q. Gap yo'q. Benzinga chaking? Benzin yurmaydi, gap. Benzinga yurmaydi gaz akajonlarim. Mana ko'rishlar mumkin, linonim qilingan. Holat ko'rinishi, balonlarimiz, temir, metan, krila va orqa tomonlarning ko'rinishi holatlari. Akalar, ko'ringlar. Hamda avtomashina do'stlar, bu tomondan mana ko'rishlar mumkin. Ye, orqada nasosni jinnish bor ekan. Mana akalar, choklarni ham ko'ringlar holatini. Bu tomon ko'rinish choklari, tepa tomon stoyka, shipka, patolog va chap tomonning holati. Platishga mana ushlatiringchi, keyin qora turarasiz balonni. Ushlatiring 3 minutga. Shunday polni ko'rsatib qo'ying. Mana do'stlar, pollarning holati. Yaxshi. Mana choklari. Bo'laveradi ekan. Qo'yaveraman. Akangiz o'g'li, akangizdan so'rang, nima qilishdi, balon qora turishdi. Narx qancha edi aka? 38 ozgina aka. 3800 akalar, Damas 1. Ozgina kamini qilib beramiz. Variantga nima deb qo'ying? Faqat naqdga, barterchi. Barter kelish olmaymiz. Bozor qilmadim aka narx. Nech pul qildi? 32. Nomerni ayting. 99 057 02 57 0257 0257 99 kodi bilan Damas 1 so'ragan bratlarga olib ketamiz, yengil. Davom etamiz. Damas 2 da 2007 akalar, qaymoq rangda mana. Mana bunaqangi tumanliklari bor. Ko'rasizlar. Kraska qanaqa akin? Polni, kaltagichi. Kaltagi yo'q, bitta stoyka almashgan xolos. Kaltagi yo'q, bittagina stoyka almashgan xolos do'stlar. Mana sizlarga salonlarimiz, linonim qilingan, polik tashlangan. Chiqib tushish joylari do'stlar, stoykalarimizni ham ko'ryapsizlar holat. Eshiklarimiz mana bunaqangi afshipka. Sidini chixol, magnitofon 617 ming ko'rsatyapti aka. Mana holatlari. Verxni barlar bor o'rtoqlar. Mana ko'rishlar mumkin holatlarini. Aka, dokumentiga javob dedingiz? Motor, xadavoy, korobka. Mustovozchi. 70 dan keyin ozgina chiqib qolyapti. Mustovoz 70 dan keyin ozgina chiqib qolmoqda. Mana ko'ringlar holatlar. Benzingach benzin yuram. Benzin yurmaydi, gazlari bor. Mana orqa tomonlarini ham ko'rinishlari, holatlari do'stlar, ko'rasizlar va avtomashinaning bu tomonidan ko'rinishi. Ya'ni o'sha Sidinya chixollari, kolonkalari. Ushlab turing chokam. Bitta polini ko'rsatayotgan akalarimizga. Pollar akajonlarim, hozir ko'rsataman.
Ana. Kollarning ham ko'rinish holatlari. Ichki salon, stoyka, shipka, patolog, sidenya, pol yaxshi va choklari mana do'stlar. O'ng tomondan chok qismlari. Ko'rishlar mumkin holatini va chap tomondan holati. Bo'laveradi. Nech pul deyapsiz aka buni? 4500 ozgina kam bor. Variantga berasizmi? Barterchi. Barter bor. Barter bor, variantga yo'q. Bank bor-a? Bankga gaplashamiz. Bozor qilmadim buni. Ha. 4000 ga berilmabdi. Ustiga jinda yursak agar bera olamiz. Nomeringiz aka? 90. 90li. 256. 3009. Akalarim aloqaga chiqib, bemalol olib ketaverasizlar. Sog' bo'ling aka. Askar qanaqa? Kraska 40% kraskasi bor, yili 2006 o'rtoqlar. Suvaga butun demoqda. Qayerdagi mashina? Yoz botirga. O'z qayerda bo'lgan mashina? Mana balonlarimiz do'stlar. 12 va salonlari, linonim, polik, chixol, pixol do'stlar, mana ichlarini ham ko'ryapsizlar holatini, magnitofon, bu tomon, orqa tomon, stoyka, shipka, patologlar o'z holati, ko'rasan. Motorlari yaxshimi aka? Hada o'yichi. Mustam ovoz yo'qdingizmi? Mustam ovoz yo'q. Musti ham, ji ham umuman ovoz yo'q do'stlar. Benzin yuradimi? Benzin yuradi. Choklarimiz mana sizlarga holati, bu tomondan stoykalari, Linonim polik, sidenya, chixol, ichki salon, shipka, patologlarimiz ko'rinishlari. Buluni ham chiroyli qilib beraman, unikam demoqda. Mana balonlarimiz, temir metangaz balon, 12 razmer balon, orqa tomonlari sizlarga ko'rinishi. Pardalarni ko'ryapsizlar aka, orqaga pardalar tutib qo'ygan chotka qilib. Hamda avtomashinaning do'stlar, mana. Sidenya chixol, o'ng tomondan stoyka holat ko'rinishi, bu tomondan akalar va mana bolalari. Maktabimda deb aytib yotibdi. Narx qancha buni aka? Aka 4.5 ming kam bor. Variant qachi? Variant qachi? Akalar 4500 kami bor, variantga yo'q, gaplasha olmaymiz. Telefon nomeringiz nechi? 97 722 2249. Vallohi akam, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilinglar. Do'stlar, 2020-dan yangisidan so'raganlarga mana Infinity kalpaklari bilan, yumshoq balonlar bilan sizlarga oppoqdan. Bratishka yangisidan ko'rsatadiganlarga ko'raverasizlar holatini. Mana balonlarimizni ko'rinishi, Infinity kalpak. Do'stlar, kraska toza, linonim qilingan, polik tashlangan, sidenya bar 72 ming yurgan probega. Do'stlar, video registrator bor, zadniy vid kamera bor. Patologini ham mana chiroyli qilib akalar mashina qilib qo'ygan. Ko'rinishi holatlari. Bo'ldi. Motor hadavlarini so'ramay qo'ray aka. Yili yangi mashina bo'lgandan keyin o'rtoqlar. Mana. Gazi bor-a, gazi? Gazi bor, benzinga yuradi jigarlar. Oqshiq gapsiz keragi yo'q. Balonlarimiz mana, temir metan. Aha, hamda orqa tomondan ko'rinishlar ukam deganlarga pollari, pol qismlarini ham ko'ryapsizlar holatini, choklari, o'ng tomondan stoykalarini ham holat ko'rinishi. Bo'laveradi. Bu tomondan ham ko'rinishi aka va chap tomondan holatlari. Gap yo'q. Ichki salon, stoyka, patolog, pollarimiz. Gap yo'q. Nech pul deyapsiz buni? 8500 kelishtirib beramiz. Variantga berasizmi? Faqat naqdga. 8 pasidachi. Kelishamiz. Kelishamiz. Barteri bor. Banki bor. Banki bor, barteri bor. Variantdan tashqari xullas hamma yo'g'ini qilib beramiz ukam deyapdi, ilojini qilib. Nomerni ayting aka. 93. 93li. 411 4412. Aloqaga chiqamiz aka, 20 toza. Buni yili nechchi ukam? 12. Mana do'stlar, 2012-dan ko'rsatyapman. Kraska qanaqa? Kraska kapotining tagida bor. Kraska kapotning tagida bor. Yurgani qancha? 400 mingdan oshdi. Pollarini shunga qilib qo'ygan, chotki qilib do'stlar, mana holati. Hamda choklarimizni ham ko'ryapsizlar, bu tomondan holatlari. Salonda ham ko'rib ko'rasiz aka. Afshipka, pollar, va chap tomondan ko'rinishi holatlari, hamda avtomashinani bu tomondan mana. Eng asosiy joylardan biri do'stlar, ko'rasizlar. Gazlarimiz bor, temir metan 65 talik. Tonirovka,
tonirovka, tonirovka, sidiniyalar, chexollar, ana sizlarga ko'rinishlar. O, akajonlarim, ko'ylar 12 yil. Bu tomondan ham choklari. Motor, xadavoy, korobka, most, mostchimiz. Mostda ham ovoz yo'q. Mostida ham ovoz yo'q akalar, daji. Ana, holatlar ko'rinishi. Hozir so'raymiz narxini. Paka oldidan bir ko'rsatib beray sizlarga, oldi. İstarasını dedin. Mana jigarlarim, ko'rorasar oldilarim. Hop, qancha buni aka narxi? 6.5 ming kam bor. Variantga berasizmi? Variantga 3.000 bo'lsa beraman. Necha oyga berasiz? 6 oyga. 3.000 puli borga 6 oyga Damas 2 bo'laveradi. Hop, shu qanchaga berasiz? 6.000 ga beraman, naqd pulga. Naqd pulga 6.000, masalan 3.000 bersa, 6 oyga kelishamiz. Kelishamizmi? Odamga qarabdi. Shu suriroq bo'lib aldab qo'ysa-chi, arzonroq bo'lsa-chi, o'zingizdan ko'ring. Aka, karotchi mana. Kelaverasizlar, xohlasangiz bank, xohlasangiz naqd, xohlasangiz nasiya akalar, xohlasangiz barter, xohlasangiz yangi yilgacha uzib yuborishga podarka qilib beraveramiz. Nomerni aytib qo'ying. 33lik. 580 19 68. Bozor nechib qildi buni? Oltinisdan pastroqda naqd pul savdo qilamiz. Oltini sal pastiga berilmabdi do'stlar. Qo'shasizlar. Beradi. Asha 6000 ga to'g'ri qilib beraversin ukam deydi, berib yuboraman demoqda. Telefon qilasizlar 12. Akajonlarim, 2018 yil ishlab chiqarilgan. Bu diskadan armanliklar yuribdimi? Zo'rmi? Balon ham o'z charm xo'y ekan, yumshoq balon do'stlar 13. Diskalarni ko'ryapsizlar. Kraska qanaqa? Kraska shu tomonda ozgina bor. Shu tomonda. Shpakirovkasi bormi? Yo, shpakirovkasi yo'q. Qayerdagi mashina? Tonirovkalarni qilib qo'ygan Asakaning mashinasi. Probegi qancha? Pauza qilib turing aka, musiqa mumkin emas bizga. Mana akajonlarim, молодёжный bratlar oladigan bir juft mana sambufer, kolonka, palonka, kenmutlargacha bor. Chexollar, afshipka, patolog va do'stlar tepa tomon ko'rinishi, chap tomondan holatlari yaxshi. Ko'rishlar mumkin bu tomondan choklari hamda avtomashinaning bu holat, o'ng tomondan stoykalarning holatlari. Stoyka afshipka holati. Mahmudjon bu aka. Aka dokumentiga javobi? Texnik holat qanaqa? Motor, xadavoy, korobka, muz. Ideal holatda texnik holat do'stlar, o'zlari nomida, o'zlarini egalaridan mana akalar ko'rishlari mumkin. Choklari va bu tomondan ham ko'rinishi choklari, sidiniya chexol, ichki salon, torpeda, patolog yaxshi holati bo'laveradi. Pulini ham kam chiroyli qilib beraman demoqda. Ana mana chiqib tushish joylarining ko'rinishi, ichki salon holatlari yaxshi. Mana bo'lsa. Ko'rasizlar. Hop deganda oldilarini ham ko'rinishlar. Akajonlar, ana oldilarini ham ko'ringlar bitta. Narxi necha pul deyapsiz? 78 ozgina kami bor aka. 7800 ozgina kami bor. Variantga? Marterchi. Marter bo'laveradi. Bozor qancha qildi buni? Bozor hali beri bermadi. Hali beri bermadi. 7 ning atrofida berasizmi? Jinday baland. O'zining egalaridan akalar jinday balandroqqa beraman deyap. Nomerni ayting. 444-0880 93 kodi bilan telefon qilamiz akalar egalaridan. Hop aka, bozoringiz ber. Qanaqa? Akalar, davom etamiz. 2012-13 petnosi bor xolos. Yurgani qancha? 274 ming yurgan. Balonlarimiz 12 akalar. Qayerdagi mashina? Shahrixon. O'zining egalaridan. Shahrixonning mashinasi do'stlar, dehqonlardan. Mana, chexol. Do'stlar, 274 ming yurgan, torpeda, ichki salon, stoyka, afshipka, patolog holatlari. Nima aka, yilini yangilaysizlarmi buni? Ha, nima deysiz? Zavodga topshirasizlar. Motor, xadavoy, korobka, most. Mostda ozgina ovozi bor do'stlar. Va avtomashinaning mana sizlarga choklarining ko'rinishi holatlari. Stoykalarni ham ko'ryapsizlar. Linonum polik, sidini chexol, afshipka ko'rinish holatlari. Ha? Balonlarimiz do'stlar, temir metan gaz balon hamda orqa tomonlarini ham ko'ryapsizlar holatlari. Bexijolat uka jonim demoqda. Telefon qilaverasiz. Hamda vatandoshlar mana. Sotilmadimi aka bu? Sizlar bir olib qo'yasizmi? Olib qo'yaman-da, qo'yavering. Mashinani qo'yapsizmi? Yo'q, doim qo'yaman. Bo'ldi.
Ana dostlar görünüşü çokları. Bollar mükem degenler ki. Bollar. Hop. Ake. Motor, hadavoy, mos, pos. Cevabı mı yok? Ha, cevap. Şimdi dokument bir doğru çeker. Özlerdik iken. Özlerin namı da. Teknik olatı umma muaması yok. Kança de asıl bunu? 6,5. Variant kaçı? Fakat nakti yapılaşımız 6500 kamını kılıp belemen demekte. Altını pasta birazsın? Tepara oğda mı? Dostlar cinli tepara oğda biramız. Gelişimiz maslahat kılamız demekte. Bol oralı. Telefon numar? 91. 615. 615. 1897. Bozor kaç yıldı bunu? 5,5. 57. Vallahi. Sağ olun. Dostlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Yengil-yengil mana egalaridan dehqonni kesta o'zlari haydab yurgan mashina. Qaralar turishi nokalar. Kraska qanaqa? Kraska to'da, bu yonida jija bor. Kraska? Mashetda. Bako o'tayotgan shu. Bako o'tayotgan xolos. Sapalayda bor. Bo'ldi. Yurganichi? 240. 240 ming yurgan. Qayerdagi mashina ekan? Asakanik. Asakani mashinasi do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Mana balonlarımız hem dostlar 12 hem de avtomashina görünüşü linonum polik afşipke çıkıp şu joyları sijinya torpeda dostlar yürgen ait 242 mi içki salon afşipke patolog holatlar motoru çıkanakı motoru ki 3 ay avval kılıngan 4000 yürgen yok motordaki hadi oyları çim hadi oy motor Polos paçeni polni kample koyuldu onu. Benzin görmese gerek ya? Benzinde karbonatır bir kadar köşe tarar. Benzin bir kadar köşe tarar. Gazları var, temir metal. Bana dostlar aldılar neyim korunuşu. Hullas teknik halatı okem bir hicalat demekti. Mosin en davazı var. Bana kadar korunuşu var onlar. Orkaları halatı. Ökecanın pollar neyim de genler ki. Pol kısımlar neyim sizler ki. Biz zatilini korsatamayın. Bana dostlar. Oyun tamamından korunuşu çokları, stokları. Depo tamamından korunuşu. Çap tamamen görünüş halatları dostlar. Pollarımız diyenler ki benim halatları. Ne iş bulakken arkı bunu? 6300 yapıcı çözdür abi. 6300 kamı bor akeler. 13 dedize eline. 13 bitti kapalagi de kraskası bor. 242 bin yürgen. Altını pas gibi verirsin mi? Berladı. Berladı. Masaya atkılamız cigalli. Telefon kulu uğraslar. Ana kaçı? Varyant çi? Bartırçı. Yok. Fakat ne yaptı? İşler işte bitir gibi ya. Telefonu da var. 93. 407. 61 ne oldu? Valla ki. Mozarız versin. Bana hakeler. Kursiyeler buladigan maşiniyken maşiye. Kulunu sal insan bulanet yaptı. Onun üç hakeler. Altını pasige. Toza paçtı ya. Bitti kapalıydı kraskası var. Telefonu kuyurlar. Tavsiyesler dedi. Hop. 375 bin yürgen 2014. Kraska sence münce var ona kadar strasni joy yok ki teşhir trol uğradı ya. 375 bin yürgen attım. Kayma okran 13 razmer yumuşak balon. Bankta pulu borakeler. Bankini ahırda özüm çürüttürüp boyamın sizlerge. Bana halatı maşinanın korunuşu. Damas iki akeler. Görür aslar. Ve salonlarımız. Salonlar. Linonum kılıngan. Polu günü taşıyorsunuz. Çihol. Bar. Anakar, içki salon. Mors garupka zor. Motorç. Motorç zor, Abdülyemeyn. Abdülyemeyn. Kıyırdaki maşınaki? Olsun. Altınköl tümen. Altınköl. Norin'e yakın sizlere? Aslında. Hop çıktı lan Norin'e? Yok yok yok. Premium engine'e geldi ile. Ana dostlar, görünüşü, balonlarımızı kovaladı. Mors garupkaları zor diye. Motorda rastgotu yok. Bankin okurda düşündür anakar. Bana görünüş kovatlar çoklar. Benzin görmesi gerek ha? Benzin gemi lan. Benzin gemi lan dağcı. Cevap. Açınca. Ana dostlar, eşikleri. Olat çoklar. Benzin, gaz, bezat gaz. 14 dedi. Mana çokları. Ve bu tamamen korunuşu. Olatlar. Yaxşı. Orkaların hem korsa testler ki. Orka tamamen. Bol, mol. Orka kulup bakalımız. Olin yine kem kanal. Kaltanı bir kip korps. Mana dostlar, korunuş orka tamamen. Hazır. Orka pollarını hem korsa tamamen. Bu tamamen çokları, tepe tamamen korunuş halatları, çap tamamen korunuşları, hamda avtomashinaning anaslariga
Ko'rsating hammadan ham sizni ko'p ko'raman. Mana o'zimiz obunachi ekan o'rtoqlar. Afshibka, mafshibka hamma yo'q qilingan. Nech pul endi bir o'ziga o'xshagan obunachilarga aka? Biz ham aka dehqonmiz, tushib beraveramiz aka. Bankdan oldinglar. Bank o'zi necha bo'ladi? Bank bilan sotmayapsizmi? Bankdan sotaveraman. Unda ko'rsataman. Bank bilan sotsa, banki bilan ham aka, mana ko'raveramiz. Xo'p, siz olgansiz 33 million olibsiz-a? Tak, akalar, bir oyin to'labsiz. 2 oyin to'ladingizmi? 17 noyabrdan to'lab qo'ydingizmi? Gap yo'q. Hozir danni moment 30 million bankda puli qolyaptimi? 28 million bankda puli qolyapti, do'stlar. Shunda 22 oyga. Hozir yo'q forsanglar 28 million bankda puli bor. Shunda bankini o'zi uzib olishga necha pulga beramiz? Bankini o'zi uzib olishga shuni bilmayapman-da, biz ham bekvonmiz-da. Aqlimiz yetmayapti. Ha, o'zim pulim bo'lganda naqsiz aldab o'zim olib qo'yardim, ishonavering. Pulim yo'q bo'lmasa o'zim olardim. Bo'laveradi, do'stlar, xullas dehqonniki. Buni hisob kitob qilib, ukam plus minusini gaplashib, ishni bitiramiz. Bitmagan ishni o'zi yo'q deyapti, ma'lumotga telefon qilaverasiz. Bankini o'zingiz yopib bersangiz, voy brat. Bankini o'zingiz yopib bersangiz, necha pul deyapsiz? 7000 deyapti. 7000 kamini qilib berasiz. Oltin ko'l qildimi? Boylar ko'p oltin ko'lni. Biroq dagi o'ram qilgan. Yo'q-ku? Aytmagandirsiz-da. Sahar turib qarasangiz, gaz o'chirishar sotib o'raman deyapsiz achchig'ingizdan. Bo'laveradi, gazga borib o'tiraman deb. Gaz o'g yetdi. Bu yerda chiqmadim aka. Bedami? Yo, endi kelishdim. Mosha burushlar kelmadimi? Kelishyapti. Kelishyaptimi? Nomerni ayting, telefon nomeringizni. 90li. 253 14 13 akar yili 14. Kraskasi o'sha ancha-muncha bor teshirtirib oladi deyapti. 335 ming yurgan. Taglari toza butun, teshirtirib ko'rsatib olaveradi. Bo'ldi, nomeringizni yozib oldimi? Nomeringizni yozib oldimmi? Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Mana aka, o'zimizning bratlardan, obunachilardan.